Assalomu alaykum. Shundoq olasizda. Qaniki? Bir soat bo'lib ketdi shashligimga, bermaysizmi tez tez Ibrohim aka? 9 ta jigar, 9 ta yog'sizmi? Uzatib yuboring tez tez. Piyoz bitta yetadimi? Yana bitta solib beramiz. Yana bitta sразу aka. Tezlashtiring aka, tezlashtiring. Nima bu ahvol? Chiroyli qilib bering, чётко qilib yetkazib bering aka. 9 ta yog'sizmi bu? 9 ta yog'siz, yana 9 ta jigarlar. Ber. Duo bo'ylagi. Tezlashtiring. Nima qilmaylik jigarim? Janjal qilmaylik. Nima qilyapsiz? Aka, nima qilyapsiz? Tezlashtiringizchi. Bu jigari. O, ikki tomondan olishga oson bo'lar ekanda. 9 ta yog'siz, 9 ta jigar. Bo'ldimi? Nechinchi stol aka? 29 edi. Esimdan chiqarib qo'ydim sizni qilib, sizga jahl qilib. Sardor, amma Sardor kibr, Sardor o'zgaribdi. Ha. Muomalani qara. Kimga muomala bunaqa qilyapsan deb, a? Boshingizga. Qancha hisob boring chapitsa? 29 ga. Duogo'ylarimiz yakshanba yakshanba kuni kelishi. Qaysi stol bu? Birinchi? Yo'q, adashmayapti.